Салом, дослы! Сіз дахшат ММА каналдасыз. Узбекистанлык UFC-ны бірін жангсы Махмуд Мурадовы жанги ушбу хафта ахры 29 август экшамбы куны Джеральд Мишердке қаршы отады. Жангны алды Махмуд интервью берді ва барча асоси сауаларге жауап берді. Албатта сифатли дубляж учун битті дахшат лайк басын. Бұндан ташқары бізні мақсадымыз язны ахырге чам 300 мегит абонача. Бұнге болсы жуда хам аз қалды. Ва хам мангез бұнге ордан бер аласыз. Енге басайлы каналымызге абона болейлі. Хамелі рахмат, дослы. Видео AdjinxBet компаниясы хамкорлигида тайёрланды. Сіз бу ерде топовий жанглар матчларда ғолибингизни анықлашингиз мумкин. Пастда описанияда ссылка бор, ўша орқали ўтинг ёки хоҳлаган жойингизда енги регистратсия қилиб, промокод жойига дахшат MMA деб бизнинг промокодни ёссангиз, эксклюзив тариқасида биринчи пул тўлдирганингиздан кейин сизга бонус тариқасида 1,300,000 сом берилади. Sanda 2019-yil juda ham zo'r bo'ldi. Sen 6-ta jang o'tkazding. Bu vaqt uchun juda ham kam holat. Yilning oxirida bunday bosimdan keyin o'zingni qanday his qilding? O'zim yana ko'proq jang qilishim mumkindek his qildim. Bilasanmi, menda UFC'da aktiv karyera edi. Men u yerga tushishga harakat qilardim. Unga g'olib bo'lishim kerak edi. Ya'ni yaxshi raqiblarni va har doim jang qilishim kerak edi. Для того нужно было побеждать хороших соперников и постоянно драться. Ba'zilar menda 10 ta g'alaba bo'lganda, bo'ldi, to'xtasan, olamiz, bu ishni qilamiz, faqat kutib tur. Mag'lubiyat senga kerak emas-ku deyishgandi. Ammo men trenirovka qilib, faqatgina kutib tura olmas edim. Hattoki seni olamiz deyishgandan keyin, UFC'da jang bo'lmagandi. Va bu narsani bir bor o'xshamagandi. Men o'shanda demak shunday bo'lishi kerak degandim. Qaysidir vaqt buni ortidan quvladim. Ya'ni nega meni olishmayapti deb. Keyin bir kun o'tirib, hamma narsaga o'zini vaqti bor deb o'yladim. Va mana meni vaqtim keldi. Endilikda men UFC'daman. Bu safar UFC'da sen birinchi marta tezlik bilan jangni qabul qilmading. Ya'ni tayyorgarlik uchun yaxshi vaqt bo'ldi. Sen shu sababdan o'zingni yaxshi his qilmoqdamisan? Ha, albatta, o'zim yaxshi his qilmoqdaman. Vazn bilan umuman muammo yo'q. 2-3 kilogram hozirgi paytda bor va kerak bo'lsa hozir o'zida bu vaznni tashlay olaman. Shunga urushga tayyorman. Aytilgandek, biz hamma narsaga tayyormiz, chunki bundan oldin tayyorgarlikka bir hafta bor edi. Keyin 20 kun va undan keyin bo'lsa 25 kundan sal ko'proq vaqt bor edi. Hozir men jiddiy tayyorgarlikdan o'tdim. Hammasi yaxshi o'tdi. Biz bu raqibni bilamiz, ya'ni kuchli tomonlarini, xususiyatlarini, va qayerga yaxshi ishlaydi. U yerda ham ko'p narsa qila oladi, ammo mening fikrimcha faqatgina meni gilitsinaga tushirishi mumkin, boshqa qandaydir noodatiy narsa qiladi deb o'ylamayman. Ammo tajribali jangchi va UFC'da anchadan beri va o'ylaymanki, aynan u tufayli men 10-15 ga kira olaman. Mahmud, senga may oyida shartnomangni UFC'ni 4-ta jangga uzaytirishdi. Sani sharoitlaring qanchalik o'zgardi, ya'ni pul tomonidan? 2 barobarga. Demak, hozir sen Instagram hisobiga emas, balki janglar hisobiga ham yashay olasan yoki biznes. Yo'q, bunday o'ylamayman. Bunday o'ylamayman. Soliqlar haqida ham, trenirovkalarga, menejerlarga, murabbiylarga ketadigan pulni ham esdan chiqarmaslik kerak. Hammasi o'ylaganingizcha oson emas, ammo noshukurlik qilmayman. Hammasi yaxshi. Kel raqibing haqida savol beram. Hamza Chimayev hozirgi jang qiladigan raqibingni oxirgi jangida 17 soniyada yo'q qilgandi va bunda sen hayron qoldingmi? Hayron qoldimmi? Yo'q, nega hayron qolishim kerak? Bu jiddiy vazn toifasi, Hamzat yaxshi zarbalar. Ko'plar uni zarbalar haqida gapiradilar. Ya'ni ular juda ham qattiq. Meshad bo'lsa, bu jangda qanday xato deb o'ylaysiz? Ya'ni jang boshlandi va u qanday xatolik yo'l qo'ydi? Bilmadim, balki jangdan oldin ruhan singandir, balki shundaydir. Chunki unda bunday mashhur jangchilar bo'lmagandi va o'ylaymanki, Santos faoliyatidagi eng mashhur jangchi bo'lgan. Ammo hozir biladigan Santos emas edi o'sha paytda u ham. Va unda hammasi yengillar, ikkinchi UFC'dagi jangchilar va xuddi shunaqa raqiblar edi. Uni janglarini ko'rdim, o'rganib chiqdim va o'ylaymanki, u ruhan singan. Hamzat haqida gapiramiz. Sen uni katta iste'dod egasi deb hisoblaysanmi? Chunki u hamma janglarda muddatdan avval g'olib bo'lgan. Uni katta iste'dod deb o'ylaysanmi? Bilasanmi, men shunday deyman. Kuchlik hozir unga negativ bilan qaramoqdilar. Ya'ni Habib bilan bo'lgan oxirgi voqeadan keyin. Men nimadir gapirishga hech kim emasman. Ya'ni uning ishlarini muhokama qilishga. Men birinchidan oktagonga chiqishni va musulmonligini hurmat qilaman. Va u juda ham kuchli jangchi, ya'ni ruhan.
Мауни гепларни корамен, чхиот кенне, ва у бна рохатланаде, ва бу уни катта плюслардан бири. Вот это, я думаю, его большой плюс. Ва утини билмасдан ишлаши. Ман интервью ko'rgandim, ya'ni u bilan trenirovka qiladigan Gustavsson. Hamzat har doim zalda deydi. Bilasanmi, sani hisobingda pul bo'lmasa, umuman bankda hisob ham bo'lmasa va u yerda hech narsa bo'lmasa, sen tinim bilmasdan mehnat qilasan. Va ham uyga ketganda ham sen trenirovka qilasan. Ham uxlayotganda ham sen trenirovka qilasan. Man buni bilaman, chunki boshlayotganimda man ham zalda yashaganman va shunday vaziyat. Man bilaman, sen ochib bo'lsang, sen ishlashni, nimadurga erishmoqchi bo'lasan, ammo hamma narsang bo'lsa va sen qulaylikda yashasang, sen bu joydan chiqib, nimadurdan voz kechishga botina olmaysan. Va menimcha aynan shu sababdan katta yutuqqa erishdi va meni fikrimcha har bir odamda iste'dod bor va faqatgina tinim bilmasdan ishlash kerak. Сам Мешерт фақатгина гильотина ютшиб қолиш ҳақида гапирганди. Ерда қандайдир ушлаб олиш гильотина ёки қандайдир зарба, аммо зарба билан ўйламайман, чунки унда бундай зарба йўқ, аммо ҳамма нарса бўлиши мумкин. Агар сани кечқурун уйғотиб ва гильотинадан чиқишни сўрашса, сан бу нарсани қила оласанми? Сан буни устида ишлади, шундайми? Мен ҳамма вақтдан кўра буни устида кўп ишладим ва бундай нарса бўлмаганди. Asosiysi u yerda bo'lib qolmaslik, ikkinchisi bo'lsa himoyalanish kerak. Har bir uslubda o'zini himoyasi bor. Ammo sen kechroq bu ishni qilsang, kech bo'ladi. O'zingni raqibing Trevor nokaut qilganing haqida gapirib ber, ya'ni sen ham korpusga bergansan, keyin yuziga bergansan, bu haqida gapirib ber. Bilasanmi, ikkinchi raundda men urganman, o'ng qo'l va overhand bilan. Qumarlar edi, ammo reaksiya bildirmas edi. Keyin men unga ikkinchi raundda tushdim korpusga. Va men unga bu narsa yoqmaganini ko'rdim va qo'lini tushirishni boshladi. Va shunday kombinatsiyalar qilardim. Mani burchagimdagi murabbiylar mechishgandi, ya'ni u qo'lini pastga tushirmoqda, ya'ni u korpusga zarba berganimdan keyin. Keyin men korpusga zarbalar berdim va uni boshiga. Sen bunu karyerangdagi eng chiroyli nokaut deya olasanmi? Bilasanmi, menga farqi yo'q. Asosiysi g'alaba va mana shu hammasi. Shuning uchun menga farqi yo'q, bu qanday bo'ladi. Hakamlar qaroriga ko'ra nokaut bolivoy. Va bilasanmi, biz bu yerda nimadir ko'rsatish uchunmiz. Chiqamiz va o'zimiz nimaga ega bo'lsak, o'sha narsani ko'rsatamiz. Hakamlar hakamlik qiladilar va u yerda muxlislar bor. И давать нам оценки. Biz bo'lsa, o'zimizni ishimizni ko'rsatamiz. А мы просто показываем своё творчество. Смотри, у тебя сан асосий сюянчин, яни дим бор. Сан достин Флойд Мейвезер да нима бор, чунки у бизнес ва пуллардан ташқари ҳеч нарса ҳақида гапирмайди. Йўқ, у жуда ҳам диний одам, аммо у бу нарсани кўрсатмайди. У бу нарсани кўрсатмайди. У одамларга ёрдам беради. У ҳаёти умуман бошқа одам. Унинг имиджи шундайки, пул, олтин, машиналар, аёллар ва шунга ўхшаган нарсалар. Одамларга бу ёқади, баъзиларга ёқмайди, аммо улар баъзи ҳам уни кузатадилар.